Xudo xolasa ertaga kutyapmiz, balkim yurib qolishadi. Yetolmaysan qalblarga, qalbim to'la dardlarga. Olamga sig'mas qalbim, ichim to'ldi dardlarga. Keldi qanday zamonlar, nohaqligu yomonlar. Kimga aytay yoronlar, ichim to'ldi dardlarga. Hozir bitta kursimizni hali tugatganimiz yo'q. O'shanga qaramay natijalarimiz bor deyishadi. Uzoq yilgi kasallik, og'ir holat bo'lganliklari uchun bittada tuzalib qolishmayapti. Xudo xohlasa ertaga kutyapmiz, balkim yurib qolishadi. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa yurib ketadi, nasib bo'lsa. Taxo qo'ysoladama. Обязательно надо дияпти. Обязательно. Faqat vaqt ichi vaqt beraylik. Bersa onaga azor ikki dunyo bo'lsa. Shumsiz? Yaxshi, yaxshi. Balim qalay bo'ldi deb qo'ying. Qanaqa xil xol? Ha, xol xol. Zo'r bo'ldimi? Ha, yeb ichi, tikhinchi chuva. Ha. Bu safar borasiz. Tovonim og'riyapti mana. Yo'q, men to'xtayman. Men davolayman. Ha, itsa qarzi yo'q. Ha, endi to'xtayman. 待会儿喝酒，喝酒啊！喝酒，你给我多推广推广，推广一下。我，啊？啊？不，那我怎么给别人嘛？他们给他们给别人嘛？啊，是吧？是这个吗？啊，对对，就看看啥，那喝酒，喝酒，喝酒。不，我，等我给带中国的好茶叶，我给他送来，你擦一下，擦一下。 Bir yana bitta yo'lim bor, ertaga Xudo xolasa o'sha yo'limizni ham ishlatamiz. Yana ham tezroq yaxshi bo'lishadi. Avvalambor, assalomu alaykum. Yaxshi insonlar, yaxshimisizlar? Mana bugun juma, ulug' ayam kun, barchalarga juma yomlaring muborak bo'lsin. Mana ulug' ayam kunlarda shu bobojon ukamizni xabar olgan keldik. O'zingiz bilasizlar, bemorlardan xabar olish eng katta savob. Mana davr klinikasidagi doktorlarga ham, hamshiralarga ham, qolaversa shu xitoylik doktorlarga ham o'z minnatdorchilik bildiraman. Qo'llaridan kelgancha mana yordam qilishyapti. Alloh razı bo'lsin. Hozir bugungi kunda qanday o'zgarish, hozir kiramiz. Bobojonni o'zlaridan eshitamiz. Bobojon, yaxshimisiz? Tan joyingiz sog'mi? Charchamasdan, bardam ovqat. Tuzaymisiz? Yo'q, tinchlik, xotirjam, xursandchilik bo'lsin. Alloh shifo bersin ukamizga. Nima gaplar? Ustoz yaxshimisiz? Rahmat. O'zingiz qalaysiz? Rahmat. O'zgarishlar qalay? Yaxshi. Ha? Tepmay qo'ydimi? Ozgina. Ha? Mana necha kun bo'ldi o'tganingizga? 11-chi kun. 11-chi. 11 kunda qanday o'zgarishlar bo'ldi endi? Oyog'im uzardi 2 kundan beri. 4 soatlar oyoqni uzatib yotdim. Shuncha vaqt bitta oyog'im pastdan qaytgan holatda uxlar edi. Aha. Hozir esa o'sha kecha oldingi kuni oyog'imni 3 soat 4 soat atrofida nima qildim? Faqat ozgina shu tortishi bor. Nargisichi. O'zi bunisi tortib turibdi. Endi hozir igna oldim. Ignadan keyin shu ozgina og'rig'i bor. Shunga sal tortishi. Og'rilar sezyapsiz o'zingiz? Ha, sezyapman. Yaxshi. Ya oldingida qolmasmi? Hozir yaxshi sezyapsizmi o'g'illarni? Ignalarni? Sezgi tomonidan baravar yaxshi. Bu boshqa tomonlar ham, hamma tomonlama yaxshi, faqat ozgina shu qimirlash bilan nima bor, lekin oyog'imda tirishib qolgan edi, shu tirishgani polni shunday ochildi-da. Polni o'zgoyildi. Ha, 3 soatmi 4 soat shunday oyoq uzalib nima hech qanday yo'q, tirib yo'yish kerak. Yo'q, endi. Yaxshi turibdi. Yaxshi. Aniq o'zgarish bo'ldimi? Bo'lyapti, Allohga shukr. Ha, bugun hijoma qiladigan kunimiz edi. Bugun hijoma qilinadi, ha, endi hozir hijoma qiladigan. Ha, hijoma har safar hijomadan keyin ham ancha o'zgarish bo'lib qolyapti.
Hocam her gün qilinmaganligi uchun endi her 4 günde 5 günde bir marta qilinyapti. Hozir 2 kungacha 2 marta qilindi. Kelgan kunlari men o'zim ham telefonimga rasmga videoga olgan edim. To'xtamay bo'la tiqimirlab turardi oyoqlari. Hozir ancha yaxshilar deyapti. Hozir bitta kursimizni hali tugatganimiz yo'q. O'shanga qaramay natijalarimiz bor deyishyapti. Kurs ma kurs olishsa xudo xolasa borgan sari yaxshilanib borishadi. Uzoq yilgi kasallik og'ir holat bo'lganliklari uchun bittada tuzalib qolishmayapti. Ertaga yana boshqacha yo'lini qiladigan bo'lga kelishdi, boshqa yo'llar bilan, boshqa ignalar bilan davo. Ular u ham igna bilan davolashadi, faqat boshqacharoq igna bo'ladi. Xudo xohlasa, ertaga kutyapmiz, balkim yurib qolishadi. Xudo xohlasa. Alloh shoversin, duo qilaman. Ma'lumotlar ham qoladimi? Xudo xohlasa, ha. Ikkalo professor keladigan deputatlar. O'shalar kelishdi, ular bilan ikkalasilari maslahatlashib, ertaga o'sha ignalar bilan davolaydigan bo'lishdi. Bo'lgandan keyin kutyapmiz, ertaga xudo xolasa oyoqqa turadi degan umiddamiz. Nervlarida uzilish bor deydi, ertaga shu nervlarini ulab berishdi degan bo'lishyapti. Ha, orasi yopishib qolgan deyapti, nervlar aylanmay qolgan. O'shaning uchun oyoqlari ishlamaydi. U ham igna bilan, u ham qo'rqinchlik, unaqa lechenya emas. Boshqa bemorlarimizda ham. Ha, bugun ham bitta bemorimiz keldi, shular bilan birgalikda ularni ham davolashdi. Ko'p yillardan beri og'rigan bemorimiz bir kunda yaxt o'zalib chiqib ketishdi. Samarqandda. Samarqanddan bemorimiz ham bor edi kecha. Samarqandli bemorimiz ham bir kunda yaxshi bo'lib, dushanba kuni ko'rgani kelaman deb ketishdi yana bir qator. Samarqanddan. Namangandan kelishyapti. Hozir rosa ham yaxshi, chizalari, og'riqlari o'tib ketdi. 6 kunlik chenya olishdi dedi. Ha, xudo xolasi yurib ketadi, nasib bo'lsa. Taxo xo'zol odaman. Обязательно надо, да. Обязательно. Факат вахт ещё вахт берилар. Biz hozir tabiiy yo'l bilan bo'lganligimiz uchun bittasi sekin, bittasi tez usuli bo'lyapti, deyapti. Ertaga tezini qilamiz, deyapti, tezroq tuzaladiganini. Hozir bu marshrut tarzida davom ettirib ketishsa, balkim ikkinchi kursimizga o'tishimiz ham mumkin, lekin bora-bora yaxshilanib boradi, borgan sari kundan kunga. Hozir kelganlaridan nisbatan ancha yaxshi. Ha, yura olmagan odamlarimizni ham ko'rgansiz, ha, bular tuzatib oyoqqa turg'izganlardi. Ular ham 10-20 yil yotgan odamlar deyapti. Endi yurishyapti. Mana qurbaga o'rnashdi, hozir mana kalasida o'kinligi holatini ko'rsatdi, mana natijasi. Ko'rgan bo'lsalaring, mana tog'amiz o'z oyoqlari bilan mustaqil o'zini sekin yurishni boshladi. Oldin bizga aravada kelgandi, turmaga yotishgan bo'lgan. Kelgan holatlari shunaqa. Kelgan holati. Hozir yurgan holatni ko'rdilaring. Ular ham yurisha olmasdi deyapti. O'zlari yurib chiqib ketishgan. Mana, o'g'lanchilar. O'zlar yurib chiqdi mana. O'zlari yuryapti endi. Endi mana shunaqangi holati shu bobojondan ham ko'raylikdir. Xudo xohlasa. Endi Sivan Kentaya qancha yandashibdi. Hali vaqti kelgani yo'q, bo'ladi unaqasi ham bo'ladi. Ertaga xudo xolasa, umidimiz katta ertadan.
Agar bu yürüp ketsa, rukota sola. Men siz bu yoq baliqqa boramiz. Shu joy. Nima sanga? Joyi bor, aytib qo'ying. Tayoyga tifa. Ha, zo'r joyi bor. O'tgan safargi joymi? Yo'q, boshqa joy, umuman boshqa joy. Ha, katta balla bor. Boshqa boramiz. Rahmat sizga. Ha, o'sha yaxshi ko'rganda. Odam miyasidan olatsiz, bo'lsa sizga. Dietetik ovqatlanganlar uchun faqat tovuq balig' go'shtini yeyishga harakat qilishadi. Bel og'riq, oyoq og'riq bilan kelgan bo'lganlarida deyapti. Hozirgi kunda batta yotmagan bo'lishardi deyapti. Uni yaxshi bo'lib chiqib ketgan bo'lardi agar. Ha, bel og'rig'ini ham davolashadi. Qanaqa bemorlar keladi? Uyqusizlik keladi, asabiylik keladi, qand kasali oshib ketganlarda tushishadi, davleniya pasayib ketishi, oshib ketishi, serebral farajlik bo'ladi. Bolalarimizda uchraydigan DCP holatlari, insultdan keyingi holatlar. Insultning farqidan keyingi holatlarimiz bo'ladi. O'ta jahldir odamlarimiz bo'ladi. Shularda davolashadi. Astritlarda davolashadi. Chesa bo'g'imda, boshqa bo'g'imlarda bo'ladi. Grijani davolashadi. Grijani operatsiya ham qilishadi. Bular tabiiy yo'l bilan davolashadi. Operatsiyaga jo'natganlarda ko'proq bizga kelishadi. Operatsiya qilishni xohlamaganlar bular davolashadigan terapiya yo'li bilan. Gezelim zaten yaşlı olup gelenler mi burada? Köp, çöde yaşlı. Aldırmazsan yaşlı olup gelenler. Köp, operasyasız yaşlı da o gelenlerim. Yine gireceğiz hali okurak oldu, yürgenlerim burada. Konuda olup iş bitirdi. Yine aldırıp yanma söz, oğlanla köz yumağısı aldırmayın. Kota gireşe bulup gitse, yürümeye kalışadı adamlar. Şu okurak katta bulup yürümeye kalışadı. Lekin bunlar da olagen bemorlarımız yaxshi. Ha, hurmatla bulunacak kim görgenmiş şu davr klinikası da. Şu... Bu aydaki Yusuf ağamız, Anca'nın aydaki maşette yengini yine operasyon bulgun. Bunlardan şu yine kası bulgun, yürüyeceğiz bulgun. Maşette operasyon bulgun. Hazır hükümde bahli oylardan bir tas bulgun. Yaşı şey yaptı. Doktorlar cüde yaş. Çünkü bir neçe bak maşette bana Dilmur Hocam okali. Bimurlardan yok geldik. Kullardan gençlik oradan kul yaptı. Şimdi avul Allah sabah şu doktorlar maşette Baba Hocam hükümümüzden şu adam ümit bilen ki yani çünkü biz maşina qanday holatda bo'lsa-da, men qancha bemorlardan ham xabar olib, qo'ldan kelgancha yordam qilib yurgan edi. Endi oxirgi paytda oyog'i tortishib qolgan uchun, mashinadan o'tira olmay qolgan uchun ko'pchilik kommentariy mavzu Anvar aka nima bo'lgan oldi, bormayapsiz deb, yo bansaga tushib qoldi. Dilmurjon doktorlar bilan gaplashdi. Doktorlar mayli kelsin dedi, mana xudo xolasa mana Xitoylik doktorimiz yurgizaman deyapti. Sizlardan bir iltimos, shu bobojon ukamizni qo'llab-quvvatlab turinglar. Yine o zaman ikinci etabı hem vardı yaptı da o şenge zeyrek koymadınız mı aziz? Yok zeyrek geldim. Yine o zaman zeyrek miyim turası da ha. Maksat yürüyüş. Ben mabla ne oldu yapayım da? Ketmeyim asla markanga değişti. Ha? Mabla. O zaman kaç yaşı da şu gün geçer? Buna 10 günlük pulun tövbe geldiniz de. Hı. Bundan bir ağa geldi tövbe geldiniz yok. Çünkü 1800 rubl vardı. Ha. Akiyam, qolaversa mana bugun juma ulug'igan kunda sizlardan bir iltimos qilaman. Mana shu bobojon ukamizni qo'llab-quvvatlab turinglar, chunki bobojon ukamizni ko'pchilik yaxshi ko'radi. Mana shu holatda jismoniy holat cheklangan holatda qancha-qancha bo'lsa mana ko'chada qolgan ayollarga bo'lgan bo'ldi. Hamlada ayollarga qo'ldan kelgan yordam qildi. Kimlarga mana to'ylar ham qilyapti. Keyinda shu ukamizni sog'ayib ketishini ularga yordam qilsak o hazır ikinci leçenesi ne olasın? Üçüncü aydan ümit bilen geldi. Şimdi bir tabi da netice yaptı. Maşette şimdi bir ondan turup. Şimdi bir iki kadar görüşünü ben hakladım. Allah'tan şifası olayım ben. Daran bugün bana ulu ayın kullarda, cuma kullarda bir dua kıyıda. İmkanatı borlar kullarında gelince bir yoldan kusuları. İkinci leçenesi ne olası yaşı bulardı. Yani çünkü halka, çünkü kendilerin oylarına, küçüde koyduğum oylarına kullarında gelince yoldan kullarında gelişiyor. Babacım ki anıza bir ümit kayıtmasına maşette ikinci liçinlerine okuyorsa olduğunda hemen hemen rahmet. Babacım yapıyoruz bize yapıyorum ben. Halk bir itibar koyan yok ama şunçadan beri kulla kuvvetle yapacağız ya bana. Babacım bana biz bu arada kötü bir kemin tereyimiz yaptı. Avalan bar. Avalan bar sizlerge rahmet minnet dörmen. Bana şu halkımızge minnet dörmen.
o'zimni aytsam, shu mana Bobojon o'z kanalini yuritib berishga, ya'ni bosh bo'lganingizdan juda ham xursandman. Mana shu kanalni yuritib, mana shu elimga, xalqimga ozgina xizmatim tegsa degan umiddaman. Men aytmoqchi bo'lganim, shu xudo xohlasa men ham yurishda hozir hayajonli daqiqa bilan kutib turibman. Shu mana shu imkoniyati cheklangan qizlar, imkoniyati cheklangan yigitlarni oldiga borib, ularga o'sha o'zim nogiron bo'lganligim uchun, o'zim boshimdan ko'p qiyinchilik o'tganligi uchun ular bilan uchrashib, xalqimizga bir chiroyli video lavhalarni taqdim etib, mana shu yaxshilik kunlariga yoki mana shu to'y tomoshalariga sizlar kabi sababchi bo'lib qolib, yordam berishni chin yurakdan xohlayman. Hamda mana shu doktorlarga, sizga, Dilmurod akamga, Oxinov jamoasiga, ustozimiz Jamshid akaga, hamma blogerlarga rahmat hamda minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Faqat shu menga juda ko'p telefon bo'lyapti, juda ham xursandman. Mana 34 yoshda ekanman. Shuncha vaqt to'g'risini aytaman, oilaviy o'zimni tashvishim bilan shu yoshga kirganimni sezmay qolibman. Sababi bugun u ishga borganman, ertangi indinki rejalar bilan shu yoshga kirib qolibman. Lekin o'sha YouTube'ga kirib kelganimdan keyin yura olmasligimni sezdim. Ba'zi bir murojaatlarga borganimda shu qiynalib video olishga yoki u inson bilan ko'rishishga o'shanday bir vaziyatda o'sha kalaskada yurganligimni his qildim. Avval esa faqat kalaskadan mashinaga, mashinadan uyga, keyin ishga bilan vaqtim o'tgan ekan. Endi xudo xohlasa sog'ayib olsam ishlarimni davom ettiraman degan umiddaman. Shuning uchun xalqimizdan so'rab qolaman. Men haqimga agar iloji bo'lsa, yaxshi ko'rgan insonlar ko'p ekan. Juda ko'p telefon qilishdi. Qirg'izistondan, Turkiyadan, Rossiyadan, Amerikadan telefon tingani yo'q. Men haqimga duo qilishyapti. Onalarimiz, singillarimiz, aka-ukalarimiz. Men endi o'sha baxt nimaligini his qilyapman. Gapim noo'rinmi yo'qmi bilmadim. Shu mana yo'lda ketayotsam, yo'llarda gullar ekilgan yo bir chiroyli bir manzarali joyda agar men yonidan o'tib ketsam sezmagan ekanman. Sababi xayolim ishda, qolim rolda bo'lgan. Men o'sha go'zallikni his qila olmaganman. Men uchun eng go'zallik, eng shirin hayot bu birinchi o'rinda xalqni ichidagi o'sha hurmat deb o'yladim. Shuning uchun bu hurmatga yetishimga sababchi bo'lgan sizga minnatdorchiligimni, rahmatnomamni aytib qolaman. Shuning uchun Alloh shifo bersin sizga ham bo'ldi. Mana shu yerdan yurib ketding endi, biz ham umid qilamiz. Endi ora-orada kelmayapman, shu uchun to'g'ri sizlar aqaboqa ko'p yuryapsiz ko'r ekan biz. Va bugun ulug' ayam kunida shu kitobni avval kelib keldim. Qolaversa mana az uyganimizga rahmat yozdik. Shu Peterda topilgan kitobimiz azizbek. Bobojon akam bilan nimadir buvadada qurilishda ko'rishuvdi. Aytaman. O'shan kelganingizda yaxshi, xudo xohlasa agar chetlardan bitta xonadon ko'rasiz, agar uka bo'lib, agar shu yozuvni joy topib beramiz, yurmasizlar. Ijodni birga qilamizda endi. Kelin sizga ham rahmatdan joy sog' bo'lsin. Bo'lgan orzularingizga yetinglar. Bo'lmasam ertadan kelamiz endi, ertaga natija bo'ladigan bo'lsa, ertaga sizga ichimiz qizmasin. Natija bo'lgandan kelamiz bo'lmasam. Ertadan kelmay, o'tkindan kelamiz, xudo xohlasa. Akam 5-chi kuni mana darajada final qilyapti, video topshirish jarayoni bo'lyapti. Hamma-hammalar shu finalda kutib qolaman. Bobojonga e'tibor qilmaysizlar degan umiddaman. Hamma-hammalarga rahmat. Sog' bo'linglar.